bismillahi rohmanir rohim fii nafs mavzusida darsimiz davom etyapti bugun 19 to'qqizinchi sentyabr ikki yil o'tgan darsda ulamolarda ilm majlisidagi va hayotdagi odob axloqlari haqida mavzuni boshladik shundan yahya ibn abdullah ibn Bukayr radhiyallohu anhu ning so'zlariga yetgan ekanmiz aytadilar imom molik haqida agar imom molikka muatto taklif qilinsa muatto o'zlari yozgan hadis kitobi tinmay shundan dars berganlar shundan yana dars berish uchun oldilariga muatto qo'yilsa tayyorlanib kiyimlarini kiyib toji ya'ni do'ppisi sallasini ham kiyar ekanda so'ngra boshini egib o'tirar ekan ya'ni shogirdlar yani o'qivergan u kishi eshitib turganlar balg'am chiqarmasdi og'zidan deyapti tupurmasdi soqolini o'ynamasdi to o'qishdan forig' bo'lmaguncha rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini buyuklardi deganlar hozir ba'zi odamlarda shunaqangi odat bo'lib qoladida o'tirib soqolini yeb o'tiradi qarasangiz shunaqa narsalar dars paytida xususan bir olim odamga asli tolibilimga ham yaxshi emas endi olimman degan odam chiqib dars berayotgan odamga bataia ko'pincha kuzatasiz ba'zilarga odat bo'lib qoladi soqolini silab o'tirish ba'zilarda ko'rasiz o'zi yo'q soqolini silab oladi shunaqa qilib bu odobsizlik ha deb odam har yog'iga teginaverishi burnini kavlab o'tirishi masalan dars paytida tupurishi deyapti ko'pincha arablarda bor bunaqangi axloqsizlik salfetkani olioladida dars bo'lyaptimi namozmi farqi yo'q tupurib yobrveradi salfetkaga qarab hamma qarab o'tiribdi unga ba'zida kameraga olayotgan bo'ladi kerak bo'lsa qaraysiz ya'ni shu narsalar hech qachon hadis aytayotgan ilm aytayotgan odamga yarashmaydi aslida bir ilm aytayotgan odam kerak bo'lsa choy ichib o'tirib ilm aytishligi ham bir yaxshi narsa emas hatto ba'zi shayxlar qilsada endi bu narsani aslida bu ulamolar odobidan bo'lmagan tarixda odam chunki jiddiy aytadi dars aytganda ovqat ovqat yeyish yoki dars paytida suv ichish bir xayoliga keladigan narsa emas bu jami axla roiy kitobidan abu salamatil huzoi aytadilar imom molik ibn anas agarda bir hadis aytmoqchi bo'lsalar tahorat qilardilar birinchi namozga tahorat qilgandek mana betahorat hadis aytmagan keyin eng yaxshi kiyimlarni kiyardilar bosh kiyimni do'ppisini kiyardi soqollarigacha tarardi deyapti mana qarang soqoligacha tarab to'g'irlab keyin u kishiga bu narsada gapirilsa ya'ni haligi to'yga ketayotgandek nimaga bunchalik o'zizga qarayapsiz deyinsa u kishi aytar ekanlarki men rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hadislarini hurmat qilaman deganlar mana shuning uchun shunday yaxshi kiyinib do'ppi kiyib yoki o'sha işte sallasini kiyib soqoligacha tarab chiqardi mana jami axlaq roi kitobidan ba'zi odamlarga qarasangiz hozir endi aslida islom to'g'ri ya, kiyimni yaxshisini kiydiganda qimmatini kiyadigani yo'q bu yerda shu narsani ham noto'g'ri tushunadida masalan haligi yuziga krem surib chiqayotgan odamlar ham darsga chiqayotganda shularni hujjat qilish mumkin mana imom molik man, soqoligacha işte, tarab chiqqan ekanku deb lekin bu o'ziga oro berish degani emas hadis hurmati uchun hozirgilar o'ziga orob berib chiqadi u albatta unda odamni niyatiga qarab farqi bo'ladi jami jamiya robi kitobidan ibn vahb aytadilar biz imom molikni odobidan qilgan naqllarimiz rivoyatlarimiz u kishini ilmidan ta'lim olganimizdan ko'ra ko'proq degan ekanlar imom molikdan kelgan rivoyatlar hadis shunga o'xshagan narsalardan ko'ra deyapti u kishini odobi ko'proq naql qilingan ahamiyati shunda bu narsani shogirdlari aytyapti husayn ibn ismoil aytadilar men otamni eshitdim aytardilar biz imom ahmad majlisida o'tirardik besh ming yoki undanda ziyoda kishi edik deyaptilar shogirdlari imom ahmadni o'shalardan yozaydigani o'zi besh yuztachasi o'tirardi deyapti besh yuztadan ham kami edi imom ahmadni oldida haligi haqiqiy toliim bo'lib u kishidan hadis yozish uchun o'tiradiganlar o'zi e besh yuztaga yetmasdi qolgan to'rt ming besh yuzta odam nima qilardi qolganlar u kishidan husni odob go'zal ko'rinishda ta'lim olish uchun o'tirardi deyapti demak hamma ulamolarda bor bu narsa mana abu hanifadan o'tdik shofiydan o'tdik imom molikdan o'tyapmiz mana imom ahmaddan o'tyapmiz mana shularni hammasidan kelyapti bu ko'rib turibsizki demak hamma mazhab boshilarni siyrati bu narsa ilm majlisida o'tiradigan odamlarni aksari ularni odob axloqini o'rganish uchun o'tirar ekan besh mingta o'tirgan bo'lsak bor yo'g'i besh yuztasi o'zi ilm yozardi deyapti qolganlar odob axloqini o'rganish uchun o'tirishardi degan sharhi muntaha al irodat kitobidan alloma ibn shajariy aytadilar u kishi o'zini haqida siratda haqida aytilyaptikaa dars u kishi agar majlislarda qanaqangi gapni gapirsalar yo nafs odobi haqida yo dars odobi haqida bo'lar ekan Yani, darsi odob darsidan xoli bo'lmas yani, deyapti nafsiy odob yoki darsiy odob nafsiy odobni bilamiz odam o'zini tutishi boshqa darsiy odob degani mana darsda qanaqa o'tirish turish kerak shu haqida kitoblarda o'qidik darsi shunaqangi odoblardan xoli bo'lmasdi bu ham sharh muntahal irodat kitobidan yahya ibn muhammad a shahid aytadilar men yahya yahyabni yahyochalik taqvodor muhaddisni ko'rmadim unchalik um, libosi go'zal muhaddisni ham ko'rmadim degan bu yerda ham libos go'zallikdan maqsad qimmat kiyim kiyish emas pokiza kiyim kiygan hadis aytish uchun ya'ni o'ziga qarab kiyingan shu nazarda tutilyapti jamiya ahli kitobidan xotibil bag'dodiy aytadilar endi xususan aytyapmizku yuqoridagi mavzuda bir toifa odamlar bor hozir ulamo desa shu xayolida fantaziyasida tasavvur qilgan odamni yani kutadi ana shu yoqasi sinmagan kiyimlar kiyib yurgan bo'lishi kerak ulamo deb o'ylaydi yani, oppoq qilib salla o'rab olgan bo'ladi deydi gard yuqmagan sallasiga ana yani shunaqa odamlarni bir nafsoniyatiga tegmaslik uchun ham shuning uchun ham o'ziga qarash kerak aslida olim odam asli din buyurmagan u narsaga balki biz bugun darsda ham gapirdikku olimlar aksincha zohid bo'lgan dunyoda lekin shunaqangi odamlar borda endi shunga qarab kibr qiladi keyin yani, buni turshini qara buni deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham shuning uchun vufutlarni oldiga kiyib chiqadigan kiyimlari bo'lgan hayitlarga kiyadigan vufutlar ilçiler, degani elchilar elchilarni oldiga kiyib chiqadigan kiyimlari bo'lgan ularni xullas haligi bir nafsonatiga tegmaslik uchun bu endi gapiradigan odam gapiraveradi to'g'ri buni ham gapiradi keyin kimnidir chiqib buni kiyimini qara deydi falonsim turadi deydi odamlarni gapidan salomat qolib bo'lmaydi inson o'zini nima qilayotganini xolis olloh uchun bilsa bo'ldi xotibul bag'dodiy aytadilar muhaddis odam hadis rivoyat qilayotgan holda komil ko'rinishda bo'lishi kerak afzal ziynatda bo'lishi kerak o'ziga qarash kerak shundan avval ishlarini tuzatib olish kerak hozir bo'layotgan odamlar oldida chiroyli bo'lib o'tirish kerak deyapti muvofiq bor muxolif bor deyapti chunki mana aybboqtiradigan odamlar ana shunaqa paytda birinchi shu narsalardan ayb boqtiradida aslida u taniga o'rin ham emas lekin endi shular gap topadi shu narsadan bir kun shayx abu qotadani darsi bo'lyapti endi u kishi kitob shu darajada ko'p o'qigandan maktabasi hech qachon tartibli turmaydi men kuzataman u kishini ko'p darsini boshqasini shundan bilaman maktabasida kitob olinib qo'yilavergandan keyin uni tartibga solishni iloji yo'q ish fikriz maktabani tartibga solish bilan o'tib ketishi kerak bitta kitobni ol yana joyiga qo'y unisini ol yana joyiga qo'y sochilib yotadi dars vaqtida ko'rardik shu oldida atrofida orqalarida hamma yoqda kitoblari sochilib yotadi keyin biri kirib nima deyapti endi shu yerda kommentga yozyapti internetda shu dars turganda ya'ni e qanaqa shayx bu deydi orqasida maktabani ahvolini qarab ona deyapti shunaqa bo'ladmi endi shayxni maktabasi qaramaydimi kitoblar bir to'g'irlab qo'ymaydimi deydi mana hozir televizordan ko'raverib mana shu fantaziyaga o'rganib qolganda bular orqasida haligi kitoblar gard yuqmay turadiyu qo'l tegmagan o'rganib qolgan shu narsaga aslida kitob o'qilaverib shunaqa bo'lib ketishi kerak yirtilib turtilib ketishi kerak nima u yaltirab turish uchun olinganmi kitob lekin odamlar o'rganib qolgan saroy mullalarda ko'raverib kitoblar yaltirab turadi gard yuqmagan qo'l tegmagan o'qilmaganidan darak uni olinmagan oxirgi marta qachon olinganini bilmaydi kitoblar tokchadan o'shanga o'rganib qolgan endi aytmoqchimanki ana shunaqa odamlarni bir kibri qo'zimasligi nafsoniyatiga tegmasligi uchun ham shundan bahona topmasligi uchun ham baribir qarash kerak rostdan ham dars chiqarilyaptimi ommaga tartiblik turish kerak mayli odam o'zi o'qiganda sochilib yotaversin xohlaganidek lekin odamlarga chiqyaptimi shunday qilish kerak keyin ko'rdik oxiri shayxdan o'sha bola chaqalari atrofida to'g'irlab chiqaradigan bo'ldi orqasidagi kitoblarni ana shuni aytyaptilarda muvofiq bor deyapti muxolif bor hamma narsadan bog'ona topadigan odamlar bor shularni chakagini o'chirish uchun o'zini bir holatini qarab isloh qilib chiqish kerak deyapti mana jami jamiya hla kitobidan abu bakr ul xotib aytadilar soqolni bo'yash qadimdan salaf solihlar siyratida kelgan ya'ni inson yoshi o'tib soch soqoliga oq ok aralagandan keyin aslida oppoqlik ham bir nuroniylik lekin juda ham oqarib ketsa odam bir kasaldek bo'lib ko'rinib qoladida shuning uchun oppoq bo'lib chiqmaslik uchun soch soqolini bo'yab yurgan ulamolar qadimdan salaf solihlarni sunnati deyapti buni xotibbil bag'dodda aytyapti e, va ziynat bilan fazilatlik ziynat bilan chiqishgan mutadayinlarni siyrati bu dindorlarni deapti ziynat bilan chiqadi endi qizig'i shu ham ayb odamlarga hozir aytamizu a ha oppoqqina qilib kiyinib olib chiqib olib deb gapiradi kir bo'lib chiqish kerakmi endi bularni deydi oppoqqina joyda o'tirib olib oppoqqina bo'lib chiqib olib deydi kir bo'lib chiqsangiz ham gapiradi buni ahvolini qara deydi uyalmaydimi endi shuning uchun odamlarni baribir malomatdan qutulib bo'lmaydi aslida mayli imkon qadar m e aytyaptilarki mustahab shuki xina bilan bo'yalishligi va katim ya'ni qoraga o'xshagan rang bu shu bilan bo'yalinadi deyapti endi urfga qarash kerak bunda ulamolarda avvalgi zamonda shu oppoq bo'lib yurish uyat bo'lgan bo'lsa kerakda shuning uchun ham tinmay bo'yash haqida gapirishgan bizda hozir urf odatlarda aksincha qip qizil bo'lib chiqib olsangiz xinaga bo'yab odamlarga kulgiga qolasiz bo'yab oidi bu deydi qara deydi shuning uchun odamlar tushunmaydimi bu ham urfga qarab o'zgaraveradi ularni urfida shunday bo'lgan endi kitobidan humayd ibn abdurahmon ar ruasiy aytadilar sahobalardan biror kishi yurish turishida siyratida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga abdulloh masudchalik o'xshaydigani yo'q edi deganlar endi bu abu bakr umardan ham kuchli edi degani emas abdulloh masud hammani o'zini qirrasi bor o'zini o'xshatish rasululloh sollallohu alayhi vasallamga taqlid qilish bo'yicha ya'ni kimdir aytishi mumkin ibn umarchi deb ibn umar ham ma'lum fe'llarda lekin umuman o'zini tutishida hatti harakatida ibn masudchalik rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'zini o'xshatadigan odam yo'q edi deyishgan endi bu silsila davom etyapti qarang ibn masudga esa alqamachalik shogirdlar ichida o'zini o'xshtaydigani yo'q edi deyishgan alqama ibn masudni shogirdi tobiin roziyallohu anhu hop alqamaga esa ibrohimin nahoiychalik o'zini o'xshatadigan odam yo'q edi shogirdlari ichida ibrohimin nahoiy bu alqamani shogirdi ya'ni ibrohimni shogirdlari ichida mansur ibn motamirchalik ibrohimga o'zini o'xshtaydigani yo'q edi hech kim silsila davom etyapti mana qarang ulamolar yurish turishiga taqlid qilish joizmikan ha joiz ekan endi mansur ibn motamirga esa sufyani sariysalik o'zini o'xshatadigan odam yo'q edi sufiyani savriyga o'zini eng o'xshatgan odam esa vaki edi vaki ibn jaroh vakiyga o'zini eng o'xshatgan odam esa muhammad ibn yunus aytgan ekanlar ahmad ibn hambal edi silsila bo'yicha silsila bo'yicha shunday siyratida o'xshashlik ahmad ibn hambalga kelib taqalingan ahmad ibn hambaldan ibn masudgacha e, siyrat san'ati bum siyrat degani ya'ni shu yurish turishlik sanati hadis yoki boshqa narsa emas fe'liy san'at bu qovliy san'at emas ahmad ibn hambal vakiyga vaki waqi sufyan sariyga sufyan sauriy mansur ibn mo'tamir u ibrohimib nahoyiga ibrohimin nahoya alqamaga alqama ibn, ibn, Al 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 ibn masudga ibn, ibn masud payg'ambarimizga o'zini o'xshitardi deyilgan demak qanday bilab olamiz biz hozir rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratlarini ahmad ibn Hanbal siyratini o'rgansak demak bilib olamiz eng o'xshagani siyratda ulamolar mana ahmad ibn Hanbal bo'lganlar siyar alam alamnbala kitobidan bu ho'p shu yerda bu mavzu tugadi yangi mavzu tavassiy ahli ilm ahli ilmlar bir biriga nasihatlari haqida ya'ni ulamolar faqat faqatlga nasihat qilmaydi bir biriga ham nasihat qiladi bu ham hozirgi kunda yo'qolib ketgan narsalardan birovga gapirib bo'lmaydi olmaydi nasihatizni eshitgisi ham kelmaydi xat yozsangiz ochib ham qaramaydi kerak bo'lsa ana yani shunaqa bo'lib qolgan aslida ulamolar bir biriga ham nasihat qiladi faqat ommaga nasihat qilmaydi chunki avval o'tdikku biz ulamolar tuzga o'xshaydi ovqatni mazasi buzilsa tuz solasiz tuzalib ketadi lekin tuzni mazasi buzilsa nima solasiz unga oomlar <laughs> ovqatga o'xshaydida unga ulamolar <laughs> bilan tuz solasiz oamlar <laughs> tuzalib ketadi endi ulamolarni o'zi buzilsa uni nima bilan tuzatib bo'ladi ulamolar <laughs> bilan tuzatilinadi shuning uchun ulamolar <laughs> ulamolardan nasihat oladi bir biridan eshitadi bir birini darsini eshitishi kerak bo'lsa kerak bo'lsa yana eshitadi shunaqa mana muso alayhissalom hisrdan nasihat oldilar yuvsha bo'lsa muso alayhissalomdan nasihat oldi rasululloh sallalohu alayhi vasallam meiroj kechasida muso alayhisalomdan nasihat oldilar umar ibn hattob roziyallohu anhu bir ikki kishilarni halaqalarida qo'ldan ushlab aytar ekanlar kelinglar iymonimizni ziyoda qilaylik ya'ni sen menga nasihat qil men senga nasihat qilay deyishar ekanda de, ibana kitobidan shuningdek mana oysha onamizdan keladi mobiyaib abu sufyan roziyallohu anhuga maktub yozganlar anhua oyish onamiz ya'ni sen agar ollohga taqvo qilsang olloh odamlarni senga kifoya qilib qo'yadi agar odamlardan qo'rqsang ular allohni oldida senga hech foyda olmaydi şey shuning uchun ollohdan qo'rq kork. odamlardan qo'rqib ollohga osiylik qilma ollohdan qo'rq odamlarga osiy bo'lsang yani ham ana shunda baraka topadi yani. abu dovudning zuft kitobidan

En siz maqsadingiz ollohni rozi qilish bo'lsin odamlar norozi bo'lsa ham olloh o'zi kifoya qiladi ularga deyapti ammo kim aksini qilsa ollohni norozi qilsa odamlarni rozi qilib olloh u odamni o'sha odamlarga suyab qo'yadi keyin odamni sharmandaligini ko'raverasiz ularni rozi qilish uchun kecha unday degan bo'lsa bu bugun bunday deydi mana hozir shuni tasdig'ini hayotda ko'ryapmiz şey bechora saroy molalarda davlat kecha ke, hijobga jamoat joylarida ruxsat bermagani uchun aslida bu ishni işte e'tirof qilish kerak edi maktabda hijob nima kerak maktabni o'zini libosi borku deb yuruvdi uylarga kirib hech kim yechgani yo'q hijobni uyingni o'ra deb yuruvdi endi hech narsa bo'lmagandek bugun chiqib qarang aytyaptiki shunday zamonlar o'tdi mana endi xudoga shukur qilish kerak bir vaqtlar yaqin yaqingacha ham uylarga kirib hijobni yechib yuruvdi tinchgina o'tirgan ayollarni maktabga borsa hijobiga to'sqinlik qilayotguvdi ana bo'ldi endi o'tdi sabr qilsa ana shunday bo'lar ekan deb uyalmay kecha shunday bu gapni gapirayotgan endi bugun chiqib o'zini o'zi yolg'onchiga chiqarib bu gapni gapiryapti qarang nimaga odam mana shunday sharmanda bo'lib ketadi kecha gapirgan gapi bugun gapiga teskari kelib odamlarni norozi qilishni istaganidan kecha unaqa qilib rozi qilmoqchi bo'lgan bugun bunaqa qilib rozi qilmoqchi bo'lyapti ertaga siyosat o'zgarsa yana boshqacha qilib ham rozi qiladi qarabsizki odamlar ichida odam mana shunday sharmanda bo'lib ketaveradi va odamlar ham shu malomat qilgani malomat qilgan olloh uni o'sha odamlarga suyab qo'yadi aksini qilgan odam yuzi yorug' hamma vaqt ollohni rozi qilgan odamlarni norozi qilib bo'lsa ham hech qachon birovni oldida izza bo'ladigan joyi bo'lmaydi uni abu dovudning zuft kitobidan abu madina ad dormiy aytadilar <laughs> payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ahhoblaridan ikki kishi bir birlariga ki yo'liqib qolishsa so'ngra tarqab ketmoqchi bo'lishsa ishlari bitib ikkalari bir biriga qarab asr surasini o'qib berishar ekantugatisharekanda keyin bir biriga salom berib ketishar ekan nega bunday qilishgan eslatib qo'yganda bir biriga ketyapmiz hozir agar ana shunaqa qilib bir birimizga nasihat qilib turmasak yaxshilikka buyurib bir birimizni chaqirib turmasak ziyon ko'rgan odamlardan bo'lamiz deb asr surasini mazmuni shuku chunki bir biriga ana shuni eslatib tarqalar ekan maqsad bu rivoyatdan ham bizni bobimizga bir biriga ulamolar sahobalar nasihat qilib turgan mana abu davudning zuh kitobidan sahobalardan salmon roziyallohu anhu bilan abu dardo roziyallohu anhu o'rtalari birodar qilib qo'yilgan salmon roziyallohu anhu ya'ni muhojir bo'lganlar abu dardo roziyallohu ansorlardan ekanlarini ansor muhojirlarni birodar qilib qo'yardilarku ki, rasululloh keyin keyinchalik rasululloh hayotidan keyin bular ajralib ketishgan ikanlari ikki yoqqa ketishgan abu dardo shomda yashardi salmon kufada yashardi iroqda ya'ni abu dardo bir kuni salmonga maktub yozgan keyin sizga salom bo'lsin ammo ba alloh sizdan so'ng menga ko'p mol mulk bola chaqalar berdi muqaddas yerlarga tushdim men ya'ni muborak shom diyorlarida yashayapman keling deganda bola chaqalik bo'lib ketdim mol mulkim ko'p iroqda nima qilasiz fitnani ichida keling bu yoqqa degan shunda salmon javob qaytarkanlar abu dardoga salamu alayku amma bad deganlar siz menga maktub yozibsiz olloh sizga mendan keyin ko'p mol mulklar bola chaqalar bergan emish yaxshilik mol mulk bola chaqa ko'payishi degani emas deganlar yaxshilik halimligiz ziyoda bo'lishi ilmiz manfaatli bo'lishi yaxshilikdir va siz menga muqaddas yerga tushganingizni yozibsiz yer hech kim uchun amal qilmaydi ya'ni boshqa rivoyatlarda aytilgank yer hech kimni muqaddas qilib qo'ymaydi degan insonni amali muqaddas qiladi amal qiling oxiratni ko'rib turgandek o'zingizni o'liklar ichida hisoblab amal qiling degan ya'ni odam u yoqqa borsam amal qilaman bu yoqqa kelsam amal qilolmayapman deb bahona qilib yuravermaslik kerak mana shu gapni ham yaxshi tushunib olish kerak ko'pincha hozir hijrat qilib chiqib ketmoqchi bo'lgan odamlar o'zini o'zi ana shunaqa qilib aldab yuradi ha hijrat qilib chiqib olay keyin zo'r o'qiyman shunday chiqib olay keyin zo'r amal qilaman boshidan hayotni yangi boshlayman nd borib olib ham o'sha joyga shu ahvolingizni tuzata olmaysiz shuni bilib oling tuzalaydigan odam hozirdan harakat qiladi o'tiravermaydi palonday bo'lib ketsa palonday qilaman deb aksincha u o'sha palonday bo'lib ketganda de, palonday qila olishingiz uchun bugunidan nimadir qilayotganigizni alloh sizda ko'rishi kerak tavsid dasda ham aytdik buni kofirlar aytishardi mana hali bir payg'ambar kelsa o'shanga iymon keltirib biz eng yaxshi hidoyatdagi ummat bo'lamiz deb o'zlaricha aytishardi keyin o'sha payg'ambar kelgandan keyin kofir bo'lishdi o'shanga shunga o'xshash hozir ba'zilar mana ko'pincha o'sha bir joyda turganini o'zini fazilat deb o'ylayveradi mana shularga ham tegishli gap bu ko'pincha shomdagi insonlar muhojirlar mujohidlar shomda yashayotgani bo'lsa bo'ldi endi go'yoki shu i oxiratga kirishga kifoyadek amalga qarasangiz tayini yo'q jihod diyoriga borib olgan bo'lsa bo'ldidek xuddiki boshqa amallar kerak emasdek his qiladi unaqa bo'lmaydi odam amal qiling deyaptilar hech kimni muqaddaslab qo'ymaydi agar inson amal qilmasa abu donin zuf kitobidan umar ibn abdulaziz rahmaulloh bir voliylariga maktub jo'natdilar amma bad sen shunday amal qilginki alloh buzg'unchilarning amalini tuzatmaydi degan narsani bilib amal qil deganlar ya'ni olloh buzg'unchilarni amalini tuzatmaydi degani agar odam buzg'unchi bo'lsa olloh uni hech qachon ishiga baraka bermaydi buzg'unchi odam nimaga bosh suqsa ham o'sha şey, ish buzilib ketaveradi baraka topmaydi hech ishdan agar bir amal qilmoqchi bo'lsang ana shuni inobatga olib amal qil degan avval buzg'unchiligingni ol keyin amal qil shunda amalingdan bir natija chiqadi fasod qilma deyaptida yeb ichib davlatni harob qilib unaqa qilib amal qilma deyapti tarix bag'dod kitobidan tarixi tobari ekan abu dardo roziyallohu anhu aytadilar abdulloh ravaha meni qo'limdan tutardilar aytadilarki keling bir soat iymonlashaylik chunki qalb juda tez to'ntarilib qoluvchi hatto qattiq qaynab turgan qozondan da chaparilib ketishligi qalbni tezroq derkanlar rostdan ham mana hozir shunday shu soatlarda taqvodor bo'lib o'tiribsiz oradan yarim soat bir soat o'tadi qarasangiz odam posiq bo'lib qoladi shaqirlab qaynayotgan qozon yiqilib ketishligi xatari qanday tez har lahzada shunday lip pitib chapparilib ketib to'kilib ketadi ichidagi narsasi ana shundanda qalb to'ntarilib ketishligi tez degani shuning uchun tez tez odam iymonlashib turishligi kerak iymonlashib turishligiga esa kerakli narsa dars ana shuni e'tibor qiling bir <laughs> hafta dars eshitmagan odam bilan har <laughs> kuni dars eshitadigan odamni farqi bo'ladi yurish turishida siymosida siyratida albatta farqi bo'ladi odamlar <laughs> eshitmaydida shuning uchun qarasangiz buzilib ketaveradi nafsoniy jihatdan nima qilay deydi eshitish kerak tinmay eshitish kerak odam endi qachongacha hech qachon qachongacha endi ovqat yeyman deysizmi bir <laughs> kunda uch mahal erinmay ovqat yeyiladiku to'g'rimi sakkiz soatlab uxlanadi bir kunda e jonga tegdi shu uxlayveradimi endi har <laughs> kuni sakkiz soatdan har <laughs> kuni uch soat ikki soat vaqt ajratyapdi odam ovqat yeyishga nimaga desangiz hayot shu shusiz yurmaydi hayot xuddi shunday ruhiy hayot ham har kun bir ikki soat odam ilm eshitmay turib ilm o'qimay turib tarbiya o'zini o'zi har kun muhtoj odam bir kun ikki kun dars qilmasa birdan odam nafsida o'zgarganini sezadi odam al ibana kitobidan umar ibn abdulaziz solim ibn abdulloh i umarga aytgan ekan abdulloh umarni o'g'liga biz voliy bo'ldik mana ya'ni xalifa bo'ldik xalifa bo'lishlaridan avval madinaga voliy bo'lganlar umar ibn abdulaziz shu voliyligimiz hokimligimiz sizga yoqdimi yoqmadimi degan xursand xursandbo'ldinizmi yo'qmi ey umar ibn abdul odam voliy bo'ldi deb yoki xursand bo'lmadingizmi deganda shunda aytgan ekanlar siz uchun xafa bo'ldim musulmonlar uchun xursand bo'ldim degan ajoyib gap bu umar roziyallohu anhuni nevarasida endi bu odam ibn ibn abdullah umar abdullhshuning uchun shu bobosida umar roziyallohu hbir bir ajoyib ajoyib gaplar chiqqan u kishidan ham siz uchun xafa bo'ldim deyapti qarang voliy bo'lganinizga ammo musulmonlar uchun xursand bo'ldim degan nima degani bu chunki voliy bo'lish odamni buzadi baribir mayli umari abdulaziz buzilmadilar lekin uncha muncha odamni buzadi umar ibn abduaziz bor yo'g'i ikki yil voliy bo'ldilarda olloh kishini jonini olib qo'ydi olloh asrasin agar bir o'n yillab o'n besh yillab voliy bo'laversalar odam buzilib qolishi mumkin edi odamni buzadi podshohlik yumshoq hayot tinchgina hayot buzib qo'yadi odamni shuning uchun siz uchun menga yoqmadi degan siz o'zizga nisbatan shu voliylikni men xohlamasdim lekin musulmonlar uchun xursand bo'ldim ya'ni sizdek odam musulmonlarga amir bo'lgandan keyin endi musulmonlar ko'ksiga shabat tiyib qoladi zulm ko'rmaydi deb musulmonlar uchun xursand bo'ldim degan yani. bahjatul maja kitobidan muhammad ibn ali ibn husayn ya'ni husayn roziyalohu anhui nevarasi umar ibn abdulaziz oldiga kirdilar shunda umar abduaz u kishiga menga nasihat qiling dedilar muhammad ibn ali ibn husayn aytdiki men sizga nasihat qilaman musulmonlarni kichiklarini bolangizdek ko'ring o'rtachalarini aka ukangizdek ko'ring kattalarini otangizdek ko'ring bolangiz bolangizga rahm qilasiz to'g'rimi aka ukangizga singli rahm qilasiz otangizga yaxshilik qilasiz ana shunga o'xshab musulmonlarga ham mana shunday yaxshilik qiling xalifa bo'lganda o'sha vaqtda shuning uchun ham u kishini xalifaligiga tegishli nasihat qilyapti kichkinasini bolangdek ko'r deyapti o'rtanchasini aka ukangdek ko'r kattasini otangdek ko'rda bolang aka ukang otangga yaxshilik qilib senla rahm qilganingdek musulmonlarda ham hammasiga yoshidan qat'iy nazar yaxshilik qil deyapti majida kitobidan maymun i mehron ulamolardan bu kishi muhaddislardan umar ibn abdulazizga maktub yozdilar men qari cholman zaiflashib ketdim siz menga odamlar o'rtasida qozilik qilishni topshirib qo'ydingiz e, deb shikoyat qilgan qo'ying meni oling shu amaldan men charchadim men qaridim men deganlarda mehron u kishi xaroj va qozilik masalalariga boshliq bo'lgan ekanlar jazira mintaqasida shunda bu gapiga shikoyatiga javob qilib umar ibn abu aiz javob qaytardilar men sizga mashaqqat bo'laydigan ishni işte yuklaganim yo'qku degan yani, nimaga unaqangi himmatsizlik qilyapsiz deyaptida nima mehnat yukladimmi sizga men siz xarojdan odamlar ko'nglidan chiqarib bergan mol mulkidan shuni terib yig'ing dedim va o'zingizga ayon bo'lgan ilm bo'yicha odamlar o'rtasida qozilik qiling dedim agar sizga biror ish shu darajada mushkul bo'lib chigal bo'lib ketsa sizni charchatib tashlaydigan şey darajada bir masalalar bo'lib qolsa bizga ko'tarib avering uni degan ya'ni tepaga ko'tarib uboring meni aqlim yetmayapti mana bu masalaga siz tepada ekana javob beringlar deb bizga uzatib yuboring deyapti shu darajada agar charchab qolgan bo'lsangiz chunki agar odamlar har qachon yoshi katta bo'lib qolganda bir ishlarni tashlab ketilaverganda din ham dunyo ham hech qachon qoyim bo'lmasdi degan ekanlar to'g'rida yoshim o'tib qoldi deb hamma ko'rpasiga o'ranib yotaversa o'zi yoshi o'tganlarda tajriba bo'ladi odatda ilm bo'ladi ummat dunyosi ham oxirati ham harob bo'lib ketadi mana bugun tog'utlarni qarang putin nechiga kirdi chollikdan ham o'tib ketdi o'zi to'g'rimi yuribdiku mana charchamay u yoqqa borgan bu yoqqa kelgan mana boshqa podshohlarni ham qarang turkmaniston podshohini nichiga kirdi mana oltmishdan o'tib ketdi yuribdiku mana demak charchadim deb odam yig'ishtirib qo'yaversa ummatni ishini kim boshqaradi degan shuning uchun mana maymun mehronga aytyaptiki nimaga unda deyapsi siz agar shu darajada mashaqqat bo'lsa bir ishlar bizga ko'tarib yuboring bu masalalarni qo'lingizdan kelgancha qoziligingizni qiling deyapti hozir ham shuni aytamizku odamlar qirqdan o'tgandan keyin endi bo'ldi endi biz deb oladi bo'ldi endi biz bo'ladiganimiz bo'ldi endi bolalar o'qisin endi yoshlar qilsin deydi siz nima qilasiz siz nima qilasiz ya'ni bo'ldi siz qaridigizmi o'zizga o'lim hukmini o'qib oldingizmi rasulullohga qirq yoshda boshlandiku payg'ambarlik ummatni isloh qilish ishi siz nima endi endi bo'ldi deysiz to'g'rimi hamma payg'ambarlarga deyarli odatda qirq yoshda boshlangan endi bo'ldi endi sizlar qirqqa kirdinglar yoshinglarda yashadinglar bo'ldi endi sizlar demaganku alloh oltmish uchga kirib vafot etgan bo'lsalar umrlarini oxirida makkani fath qilib keldilar borib rasululloh oltmish yoshlarida undan ham o'tgandilar haj qildilar shuncha yoshda tabukka g'azotga chiqdilar shuncha oltmishdan o'tgan yoshlarida sahobalar ham hammasi shunday yosh katta edi seraalakitobda ibn abdulbar zikr qiladilar u kishi yani, ibn kishiabdulbar zikr qilyapti ekanlar harim ibn hayyon uvaysul qur'oniyga yo'liqqanini hari hayon ulamolardan bo'lgan ha, taqvodor zohid olimlardan vayil quroniyni taniymiz hammamiz bu kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan tobin umar roziyallohu anhuni zamonida yamandan kelgan umar roziyallohu anhundan duo olganlar katta zohid tobiin avliyo odam bo'lgan ya'ni duosi mustajob bo'ladigan xullas shu kishiga uchrashdi harim hayon vaysqrga uchrashdi quronida nasihat olgan u kishi ham q nasihat qilib aytdiki ey harim dedi uxlayotganingda o'limni yostiq qilib uxla ya'ni o'lsam kerak deb uxla bo'ldi shu oxirgi o'limim bo'lsa kerak ana shunday deb uxlasa odam masiyatni plan qilib uxlolmaydi yoki masiyatidan tavba qilmay turib uxlolmaydi tasavvur qiling shunday yotasiz hozir bo'ldi turmaysiz qaytib deyilsa sizga odam birdaniga gunohlariga tavba qilib qilmoqchi bo'lgan gunohlarini esa qilmaslikka qaror qilib hammaga qarzlarini berib norozi qilgan odamlaridan rozilik olib keyin uxlaydiku ana shuni aytyaptida mana o'limni yostiq qilib uxlang olloh bizga islomiy hayotda yashasak o'zi shundoq ham mana shu narsaga bizni majbur qilib qo'yadi xususan jihod maydonida yashayotgan odamlar ana shunaqa yashaydi o'limni yostiq qilib yashaydi ya'ni har kuni o'lsam kerak bomba tushsa kerak deb boshimga o'lsam ke, kerak deb yashaydi har kuni ana shu o'limni yostiq qilib yashash degani uni ko'z oldingizda tutib yashang turganingizda ham uyqudan turdigiz qarasangiz o'lmabsiz oldingizda tursin har doim o'lim ya'ni hozir o'lsam kerak deb o'tiring deyapti va gunohingizni kichkinaligiga qaramang ya'ni ha kichkina gunoh kechirilib ketadi jumadan jumagacha ramazondan ramazongacha haligi hadislar kelib olib hayolga arzimas sanab uni qilmang gunohni qilmang deyapti lekin kimga osiy bo'layotganingizga qarang degan osiy bo'linyapti har holda allohga kichkina qilibmi katta qilibmi baribir osiy bo'lindi kim ollohni amrini buyuklasa ollohni buyuklabdi ey harim allohga duo qiling sizga qalbingizni isloh qilsin niyatingizni isloh qilsin chunki siz shu qalb va niyatdanda ashaddiy narsani muolaja qilmagansiz hech qachon Yani, eng qattiq odam shug'ullanadigan narsasi qalbi bilan niyati bo'ladi qalb ustida ishlash niyat bilan ishlash har qachon <laughs> qalbingiz qaytib ketgandan keyin qaytib kelsa qaytib kelganda qaytib ketishdan avval uni g'animat biling deyapti ya'ni masalan odam o'zi sezadi qalbi ketgani kelganini ya'ni haqqa kelgani qalbi haqqa yumshab qolganini haqdan yuz o'girganini sezadi odam ana shu qalbingiz keyib qolgan vaqti bo'ladiku qalbingiz ilhomi kelib qolgan jo'shib qolgan siz ibodat qilgiz kelib qolgan ana shu vaqtni g'animat biling chunki uzoq davom etmaydi qilib qoling o'sha vaqtda ibodatni ha hozir qilaman deb kechiktirmang u qalbingiz yumshoq qalbingiz qotgan yani, vaqtlar ham dam olaverasiz keyin xohlanmaydi qalb qotishini lekin baribir bo'ladi endi shunaqa holatlar dam olish gap sotib o'tirish ana shunaqa holatlarni o'shanga qo'ying lekin bir qalbingiz yumshab qolganmi hozir bilyapsizmi o'shanda ibodat qilib qoling deyapti g'animat vaxti bu baxhatul majalis kitobidan muhammad ibn abu attab al ayun aytadilar men odamul asqaloniy oldiga keldim odab ibn abu uyas degan katta bir olim o'tgan tarixda imom ahmad zamonlarida imom ahmadga o'xshagan u kishini siyrati ham haqda aytadigan ulamolardan bo'lganlar shu kishini oldiga keldimda aytdimki abdulloh ibn solih ya'ni lays ibn sad degan olimni kotibi sizga salom aytyapti dedim ibn sad misrda katta faqih imom shofiyga o'xshagan misrda imom u kishi shu kishini bir yozuvchisi bo'lgan ekan kotibi o'sha odam odam ibn abu iyas al asqaloniyga salom yo'llabdi shunda ibn abu iyas salomga alik oldimi yo'q aytgan ekanki ammo unga mendan salomiga alik olma degan ya'nialik salomiga alik olmadi deb ayt unga borib deyaptida seni salomingga alik olmadi deb aytib borib nega dedim men aytdiki chunki u qur'on mahluq deganmish dedi o'sha şey, imom ahmad zamonlarida odam abu iyas zamonida qur'onni maxluq deyish mo'tazilar firqasi juda avjiga chiqqan bo'lgan ana shu bidadchilarga qattiq kurashib bu kishi aytyaptilarki o'sha laysi saatni kotibi lays sat o'zi emas ukishi katta olim uni kotibi sh qur'on mahluq deganmi shuning uchun uni salomiga alik olmayman men deganlar keyin muhammadn abu attob aytyaptiki men u kishiga xabar qildim odamga ha u nadomatini izhor qildi keyin va odamlarga bu fikridan qaytganini xabar qildi tavba qildi deganda ya'ni qaytdi unaqangi fikridan degan ana shunda bu ulamolarni adolatini ko'rasiz ha qaytgan bo'lsa ham kim biladi qaytganini deganmi yo'q ha unday bo'lsa menga salom meni nomimdan unga ham salom yetkaz degan ekan birdaniga qarang o'zgardi insofidanda bu ha qaytgani bilan ndo'ldi shuncha odamga patvo berib qo'yganda endi kim javob beradi deb o'lmagan odamni ichi marazligidan bo'ladi bu narsa shunda men u kishiga aytdim men bag'dodga bormoqchiman bir ishingiz bormi bag'dodda bir hojatingiz bo'lsa ayting menga dedim u kishi aytdiki ha bag'dodda meni ishim bor dedi bag'dodga borsang ahmad ibn hambalni oldiga bor va unga meni nomimdan salom yo'lla va unga aytginki ey siz ollohdan qo'rqing ollohga shu holischa yo'liqing ya'ni bu yoqda imom ahmad azoblanib yotibdi o'zi bu ollohdan qo'rqing yani deganda imom ahmad gunoh qilib yotibdi degani emas turing shu yo'lingizda oxirigacha demoqchi odam abu iyoz shuni nasihat qilyapti imom ahmadga shu yo'lingizda ollohga yo'liqing qaytmang bu fikrizdan sabr qiling deyapti ya'ni biror kishi sizni yengiltaylikka ki undab qo'ymasin degan ya'ni ularga yani, bo'sh berib qo'ymang rozi bo'lib qo'ymang urushsa qamashsa bosim o'tkazishsa deb nasihat qilyapti chunki siz inshaalloh jannat yoqasida turibsiz shu fitnada sabr qilib turib berganingiz uchun jannat yoqasida turibsiz deb nasihat qilyapti va imom ahmadga ayt borib odam ibn abu iyos aytdi degin unga lays ibn sad aytgan ekan ibn sadga bo'lsa muhammad ibn ajlon aytgan ekan unga abu zinot unga esa aroj unga abu huraa aytgan ekan abu huraga rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar eken kim sizlardan agar allohni masiyatiga undan bir narsani istasa unga itoat qilmasin deganlar ya'ni podshoh amri vojib deb itoat qilib ketmasin yana ahmad ibn hambal borib ayt mana shu hadisni deyaptida odab ollohni masiyati istalingan odamga ya'ni masiyatga sizni chaqirib turgan odamga itoat qilinmaydi quron mahluq deb ketmasin yana ahmad ibn hambal deyapti yuqoridagi <laughs> robiy ibn abu attob aytadiki shunday qilib men ahmad ibn hammalni oldiga bordim qamoqda ekan o'zi deydi mana qarang 'shu qur'on mahluq deysan deb qamoqqa tashlangan bo'lgan kishi u kishini oldiga kirdim salom berdim va odam odamni abuya salomini yetkazdim unga mana shu gaplar <laughs> va hadisni aytib berdim bir <laughs> muddat boshini egib turdida imom ahmad so'ngra boshini ko'tarib aytgan ekanlar <laughs> rohimahulloh hayyan va mayyitan ha olloh rahm qilgur tirikligida ham o'likligida ham nasihat qiladigan odam u nasihatni yaxshi qilibdi deb qo'ygan ekanlar ya'ni yaxshi nasihat qilibdi deganlarda o'ylab fikr qildi aytgan gaplarini nasihatlarini dalda bo'lgan mana shunaqa narsalar imom ahmadga ana u imom ahmadni ham adolatidan men nima qilibman ollohdan qo'rq deydi menga demaganlar odam ittaqiyllah deyilsa izzat nafsi qo'zib ketishligi odamni kibridan bu oyatda aytdikku bugun mana sot surasini tafsirida utaqilah shunaqa odamlar borki ittaqillah deyilsa izzat nafsi qo'zib ketadi uni aslida bu oyat baqara surasida kelgan sot tafsirida ham aytdik buni odam faqat gunoh qilsa ollohdan qo'rq deyilmaydi shu yo'lingizda davom eting degani bu ayat, maqsad bu qissadan ham ulamolar bir biriga nasihat qilib bir biriga dalda bo'lgan mana endi hozir bir birini yomonlab yuradi qarasangiz dalda bo'lishni o'rniga tabaqotl abdulloh nadris aytadilar men dovudi toiga aytdim menga nasihat qiling shunda u kishi aytdilarki odamlardan tanish bilishni kamaytir degan chunki qancha oshna ko'paytirsangiz shuncha vaqtingizni olishadi va shuncha lag'vuga kirib ketasiz hali unisi to'yga chaqirgan hali bunisi motamga chaqirgan hali unisi bunga hali bunisi bunga odam shu bilan odamlarni to'y tantanasidan bo'shamay ketadi to'y marakasidan har kun bir joyga chaqirib turilgan odam shuning uchun tanish bilishni kamaytirish kerak bu kimgadir tushunmagan odamga yoqmaydi bu gaplar axir mo'min odam kirishimli bo'ladi deyilgan deydi bu e'tirozingizni mana ulamolarga <laughs> ayting bizni gapimiz emas bu o'zimizcha to'qib aytayotganimiz <laughs> yo'q mo'min odam kirishimli bo'ladi degani hamma bilan osh qatiq bo'lib yurib vaqtini o'tkazib yuradi degani emas kirishishga majbur bo'linganda kirishlik kirishimli bo'ladi asli mo'min odam unaqangi tanish bilishchi bo'lmaydi kamaytir deyapti tanish bilish degan narsalarni ya'ni men yana qo'shimcha nasihat qiling dedim aytdilarki dining salomatligi uchun dunyoyingdan ozgina narsaga rozi bo'l xuddiki ahli dunyo dini buzilib ketganiga qaramay ozgina dunyo uchun harakat qilib yuribdiku sen ham ana shu uchun dining salomat qolishi uchun ozgina dunyoga rozi bo'l deyaptilar ya'ni masalan katta bir biznes boshlamoqchisiz qarasangiz juda gullab ketadi dunyo lekin diningizga putur yetadi yani, avvalgidek dindor bo'lolmay qolasiz pullarinizga shubha aralashadi o'zizni nafsingizni isloh qilishingizga vaqt qolmay qoladi ishi fikringiz ertalabdan kechqurungacha ish bo'lib qolasiz to'g'ri dunyoingiz ko'payadi lekin mana shunaqa bo'lib qolasiz ana shunaqa bo'lsa deyapti qo'ying millioner bo'lib ketmasangiz ham kuniz o'tyaptimi ozgina dunyoyingga rozi bo'laver dining salomat qolsin deyapti o'lmayapsanku boyvachcha bo'lib ketmasang ham yaxshi yashayapsan kuning o'tyapti deyapti mana ozgina dunyoga rozi bo'laver dining salomat qolyapti axir ana shuni tushunmaydida odamlar hozir boyib ketaman deydida de, qarasangiz o'zini mingta ishga tiqib olgan namozini o'qishga vaqti qolmaydi tuzqur keyin patir putur qilib namozini qazo qilayotgan paytda zo'rg'a o'qib oladi qarg'a cho'idy qilib hayol joyida emas o'shanda ham ish ish tushiga ham ish kirib chiqadi bir narsa desangiz ishlash harommi deydi ha ishlash harom emas odam lekin dunyosini deb dinini eng oxirgi darajaga qo'yib qo'ymaydida nimaga kelgan dunyoga odam qarasangiz o'sha ishlash harommi degan odamlarga ham o'layotganidan qilmaydi ana shunaqa ishni boyib ketish uchun qiladi odamlarga o'xshab moshina minaman deb qiladi odamlarga o'xshab uy solaman deb qiladi dini buzilib ketyapti bu yoqda qarasangiz xotinini oldida yashamaydi qanchasi ana shunaqa ha ishlayapman deydi bolasini tarbiya qilmaydi ha ishlayapman deydi ikki ishlashib ishlashadi gohida er xotinlashib bolalar bu buyoqda internet ko'rib katta bo'laveradi nima qilyapsizlar bolangni ahvolini qara desangiz ishlayapmiz ota ona shu bolalarimiz uchun qilyapmiz neki qilsak deydi neki qilsak shu bolang uchun qilsangda ertaga bolang hech qanaqa tarbiya olmay kofir bo'lib katta bo'lsa nima bo'ladi jahannamga ketsa nima bo'ladi keyin neki qilsang shu bolang uchun qilib dunyoda ozgina bunday o'lmaydigan bo'lib yashaydigan qilib ish qil shunga rozi bo'l dining salomat qolsin deyapti ko'pchilik yoki masalan mana shunaqangi paytda bir diningga amal qil oladigan joyga borib yasha desangiz u diniga amal qiladigan joyga borib yashasa hozir shu dunyosi topayotgan joyidagidek yashay olmaydida ana shuning uchun ham keyin yoqmaydi u yoqda deydi unaqa qilib pul topib bo'lmaydi yoqmaydi shuning uchun bu narsa şey. unga holbuki deyapti qarang mana dunyo ahli dini buzilib ketsa ham ozgina dunyoga rozi bo'lyaptiku endi sen din ahli bo'lib turib dining salomat qolishi uchun ozgina dunyoga rozi bo'lmaysanmi dunyo ahli dini buzilib ketsa ham ozgina dunyoga rozi ya'ni buni misoli mana bugungi kunda ertalab soat yettidan kechqurun soat yettigacha namoz o'qishga ham ruxsat berilmaydigan joylarda ba'zilar ishlaydi oyligiga qarasangiz arzimagan pul o'zi endi bechora odam shu yerda ishlaydi endi boqishim kerak oila boqishim kerak deydi ozgina dunyoni evaziga rozi qarang mana ozgina dunyoni evaziga nechi pul oylik beriladi berilsa ham shunga rozi dini buzilib ketganligiham hijobingni yechia yechadi ayollar o'sha yerda ishlayman deydi nechi pul oylik beryapti desangiz qarasangiz azmagan pul o'zi berayotgan oyligi ham namozingni o'qimaysan desa o'qimaydi jumaga bormaysan desa bormaydi ha desa ishlayapman deydi oyligiga qarasangiz ozgina narsa o'zi zo'rg'a bir oydan bir oygacha yetkazadi o'sha oyligini dinim buzilib rasvosi chiqib ketyapti amal qilmay qo'ygan deydi rozi lekin ana shu narsaga endi sen deyapti <tier 1> mana dinni bilgansan dinni tushungansan rozi bo'lmaysanmi ozgina dunyoga shu dining salomat qolishini evaziga mana yana nasihat qiling dedi yuqoridagi abdulloh mudris dovudi toiga aytyaptida bu gaplarni nasihat qilayotgan kishi davud toi shunda u kishiyana aytdilarki dunyoni ro'za tutgan kuningdek qilib yasha so'ngra iftorda o'lim bilan iftor qilgan odamdek bo'lib yasha ya'ni dunyoda yashar ekansiz ro'za tutgandek yashang deyapti ro'za tutganingizda nechi soat qoldi oz ya deb o'tirasizku masalan iftorga ha bir soat qolibdi yaxshi mana o'tib ketadi chanqasangiz ham sabr qilasiz och qolsangiz ham sabr qilasiz ha bir past qolibdi kech bo'ladi hozir deysiz dunyoda ana shunaqa yashash kerak odam ha ozgina qoldi o'zi umrni yarmini yashab qo'ydik masalan o'lib ketamiz yaqinda birpas sabr qilsak o'zi o'lamiz hech qancha qolmadi o'zi ana shunaqa deb ro'za tutgandek yasha o'limingni bo'lsa iftordek kut deyapti iftor qilishni kutasizku ya'ni hozir mana iftor bo'ladi deb qutulamiz ana shunga o'xshab ha o'zi mana o'lamiz qutulamiz deb yasha deyapti ana shundaq odam oson bo'ladi yashashligi sifatu soa kitobidan yusuf ibn asbod aytadilar men sufyan Savri oldiga keldim ki aytdimki "Ya Abu abdullah menga nasihat qiling dedim, y yani suyan Savri. sha aytdilarki "Una qarang sufyan Savri ham xuddi shunaqa nasihat qilyapti Aqlil min ma'rifatin nas" degan. Yani. odamlardan tanish bilishni kamaytir hamma bilan osh bo'lib odam xulqi ham buzilib ketadi vaqti ham qolmaydi o'zini isloq qilishga hozir odamlarda ku bir odam bilan telefon qilib bir soat gaplashib, "Mana" deydi masalan behudaga dars qilsa bir foydali narsani bir biriga nasihat qilsa mayli deysiz behudaga endi ayting o'ziz shunaqa odamlardan o'nta bo'lsa nimaga vaqtingiz qoladi har kuni bittasi chiqib turadi ularni bir soat gaplashaylik deb to'g'rimi hammasi chiqib olsachi bir kun agar sizga bir soatdan gaplashaylik deb o'n soat vaqtingizni ajratishingiz kerak bo'ladi o'shalarga ana shu uchun tanish bilish degan gapni kamaytir deyapti illo o'zingizga o'xshagan ana shu narsani tushunadigan odam bilan tanish bilish qilishingiz kerak qo'y shu narsani vaqtni uh, bekorga o'tkazib nima qilamiz deganda de, ko'ngli og'rimaydigan odamlar bilan tanish bilish qilish kerak tushunadi chunki sizni nima uchun unday qilayotganingizni yana ziyodat nasihat qiling dedim s ki, aytdilarki tanigan bilganlaringni ham tanimaydigan bo'l ya'ni o'sha tanish bilish orttirib olganing ham borku o'zi o'shalarni ham ko'pchiligini unut deyapti sekin sekin tanish bilishni yig'ishtir deyaptida oshni oqan ichlikni aytdimki yana oshiqroq nasihat qiling dedim suyon ki, aytdilarkiansari <laughs> kishilarni birodar tutmoqchi bo'lsang sinab ko'r ularni ishlarini ularni ko'zdan kechir va ularda ishlarini poyla ziyraklik bilan deganlar ya'ni bir odamni shunchaki senga yaxshi gapirsa birodar tutib ketaverma sinab ko'r uni masalan bir fosh bo'lib qolishi sizga zararsiz bo'lgan bir sirnini aytib qo'ying o'shanga sining qani ertaga aylanib shu qulog'izga yetib kelib shu sirni fosh qilib qo'yadimi yo'qmi shunday sirni aytib qo'yingki unga o'zi u fosh bo'lsa ham sizga zarari yo'q bo'lgan bir sir bo'lsin lekin unga ta'kidlab ayting ana shuni sir ha omonat aytmang hech kimga deng keyin qarab turing uni qani aytadimi yo'qmi agar aytib qo'ysa ha bilingki endi muhim sirlaringizni umuman aytmang unga sina deyaptian shunday bir odamni birodar tutmoqchi bo'lsang pul berib ko'ring hozroq unga umidingizni uzib bering faqat ozroq pul beringda sizda omonat turib tursin shu narsa deb pul berib ko'ring ozroq yuboradimi ha kutgandik shunday bo'lishini deingda shunday de de, de birdan aloqani o'zingga u bilan shunga o'xshash odamlarni shunday ishonib birdaniga unga hamma narsani topshirib yuborishdan avval ozgina topshirib sinab ko'ring deyapti agar omonatdorligiga qo'lga kiritsangiz deyapti omonatdor do'stni taqvodor do'stni qo'liga kiritsangiz uni mahkam ko'z quvonchi qilib ushlang deyapti ya'ni unaqa odam kam ikki uch marta mana sir tomondan pul tomondan omonat tomondan sinab ko'ring muomala tomondan bir ikki qattiq gapirib ko'ring masalan to'ni teskari kiyib olib qachon bo'lsa keyin orqangizdan g'iybat qilib yursa do'st chiqmaydi unaqa odamdan do'st do'stga uzr beradi ana shunga o'xshash agar haqiqatdan sinovlardan o'tsa bir odam keyin uni mahkam ushla ko'z quvonchi u deyapti aa kitobidan ma'ruful karxiy bir kishiga nasihat qilib aytgan ekanlar tavakkal ollohga shunday tavakkal qilginki hatto u seni yupanchig'ing va shikoyat o'rning bo'lsin ya'ni bir siqilganingda dardingni ay yani. aytaydiganing uni zikr qilib yupanadigan odaming olloh bugunga qadar tavakkal qil agar shunday bo'lmasa odam tavakkal qilolgani yo'q degani masalan bir odam qachon bo'lsa keling bir og'iz o'tirib bir dardlashaylik desa bir og'iz o'tirib bir yupanaylik bir birimiz bilan gap sotib desa olloh bilan shuni qilolmayaptimi tavakkul darajasiga borgani yo'q hali olloh bilan yupanadi odam o'tirib dardini aytadi namoz o'qib yig'laydi sajda qilib ollohga shikoyat qiladi nola qiladi odamga qilmaydi hech qachon ana shu odamni tavakkul qilgan odam deyiladi ollohga qilsa agar ya'ni o'lim yani. zikrini hamrohing qil deyapti doim yoningda o'lim zikri yursin va bilginki har qanday balodan chiqim uni berkitishda işte. ya'ni boshingda bir muammo bormi shu og'zing qurtlab hammaga gapiraverma shuni berkit ana yani shunda qutulasan yani ana shu narsadan bugun necha marta aytyapmiz mana qarang ko'pchilikda ana yani shu narsani kuzatyapmiz de erkaklarda deysizmi ayollarda deysizmi hijrat qilgim kelyapti jonga tegdi bu muhit bu fosiqlar hammasi bir buzuq jamiyat ichida qolib ketdim olloh o'zi yordam bersin deb hammaga gapirib yuradida ertaga ushlab qamab qo'yilgandan keyin u o'tiradi qamoqxonada undan battar baloni ichida undan battar zolimlarni qo'lida o'tiradi nimaga gapirasan shu baloyingni odamlarga baloda yuribsan ekan bilgin deyaptilar har qanday balodan chiqim uni berkitishda hammaga uni gapirib yurib odam balodan qutulolmaydi ber ket baloni yoki bir odam hozir qamoqqa tushib qolsa butun dunyoga birdan jar solib yuboradi yordam beringlar qamoqqa tushdim deydi kim yordam beradi sizga hech kimsa yordam bermaydi ollohdan boshqa xususan musulmon odam qamalganda chirqillaganingizni foydasi yo'q battar qilasiz ana shunaqa yani paytda chirqillab shunday qulog'iga yetib boradi sizni istab yurgan odamlarni keyin shunday de tezda kelib yig'ishtirib olib ketishadi sizni haqiqiy qamoqxonasiga sir qilish kerak berkitish kerak hamma yoqqa jar solavermasdan chiqib odamlar senga hech narsa berolmaydi ham deyaptian qarang sendan hech narsani man olmaydi ham foydasi yo'q ko'pincha mana hozir aytyapmiz mana qamoqda o'tirib qolganda ayollar ko'pincha qiynalib qolganda ey ummat yordam bermaysizlarmi qaramaysizlarmi çık deb chiqib qichqiraveradi bermaydi yordam hech kim senga seni shu tanigan bilgan xos odamlar yordam beradi xolos ummatga qishqirganingni foydasi yo'q juda ko'ngli yumshab ketgani ko'zidan yosh chiqqan smaylikcha qo'yib qo'yadi o'shanga bo'ldi bo'lmasa ba'zilari battar bo'l bukingdan deb chiqib ketadi bermaydi odamzod yordam bermaydi hech qachon sizga olloh yordam beradi va sizni yaqin tanigan bilgan odamlaringiz yordam beradi dotvoydan foyda yo'q berket bu holatingni ustingdan kulmasin dushman islomni ustidan kulmasin foyda ham bera olmaydi zarar ham bera olmaydi senga deyapti man illo olloh xohlagan narsani bera oladi olloh senga taqdir qilgan narsani bera oladi bu uchun tavakkal kerak odamda iymon kerak a unday u axir deb boshlayveradi bo'maayn davomida baxhatul majaliz kitobidan osha roziyallohu anhu moiy roziyallohu anhuga maktub yozdilar ammo ammob yuqoridagi gap ham kim ollohni norozi qilib amal qilsa uni maqtab yurgan odamlar yomonlab qoladi bir ishni qilganingizda odamlarni rozi qilaman deb ollohni norozi qilib shu ishni qilsangiz sizni maqtab yurgan odamlarni sizni yomonlaydigan qilib qo'yadi olloh deyaptilar sizga muxlis bo'lib yurgan odamlar sizni la'natlab qoladi malomat qilib qoladi ana yani shu demak inson odamlarni rioyasini qilayotganligi sababidan yani endi albatta bunda allohni norozi qiladigan o'rinda shunday qilgandada agar allohni rozi qiladigan qilib qilsa keyin o'zini muxlisi uni yomonlab qolsa nafsiga yoqmaganidan hech qanday ayb yo'q rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldiga kelib iymon keltirdim deb murtad bo'lib bu ketganlar ham bo'lardi chunki ya'ni imom abu davudning zuh kitobidan qola umar <laughs> ibn abdulaziz limavlahu muzahim umar ib abdulaziz o'zlarini bir mavlolari muzahim degan kishiga aytganlar mavlolari xizmatkorlari voliylar aomlarni ichiga o'zlarini quloqlarini jo'natishardi ayg'oqchilarini yani qadimda mana voliylar qani kim davlatga isyon qilmoqchi qo'zg'olon qilmoqchi ayg'oqchi ko'z quloqlarni qo'yib tashlashganda hamma yoqqa haligacha borku bu masalan quloq qo'yib tashlash hamma yoqqa ana shunaqa qilardi degan lekin men o'z nafsimga seni quloq qilaman degan ekanlar hech qaysi voliy qilmagan ishni o'z nafsimga seni quloq qilaman degani de, ayg'oqchi qilaman deyaptilar de. har qachon mendan bir gapni eshitib qolsang sen menga shuni ayb deb bilsang yoki bir fe'lni mendan ko'rsang yoqtirmasang menga shu paytda nasihat qil meni shundan qaytar degan ekanlar menga quloqlik qil o'zimni nafsimga qarshi degan mana bu yerda ketdiz xato mana yerda to'g'ri qildiz mana bunday qiling deb nasihat qil menga deyapti kishuni islohotchiligidanda bu xalqni ichiga ayg'oqchi qo'ymayapti o'zini nafsiga ayg'oqchi qo'yyapti ya'ni hozir podshohlar ahvolini qarasangiz endi o'ziga qarshikcholadiganlarni atrofiga yig'ib oladi faqat kim bir og'iz qarshi gapirsa yo'qotib yuboravradini isloh bo'lami al ahbor kitobidan ibn b ibn sad o'zlarining bir sohiblariga aytgan ekanlar menga xabar yetdiki mo'min birodarini oynasi emish mo'min mo'minga oyna, oyna deydiku shunda men siz mendan biror narsani shubhali ekanligini ko'ryapsizmi ayting ko'rsangiz der ekanlar kamkuzsizni bilish uchun oynaga qaraysizu oyna sizga shuni xabar <laughs> qiladi shunga o'xshab siz ham birodaringizdan so'raysiz gohida so'rashingiz ham shart emas siz o'zizga qarangda birodaringizga qarang kamchiligingiz ko'rinib qoladi birdaniga bir fazilatli birodaringiz bo'lsada ya'ni oynaga qaraganingizda oyna asli sizga gapirmaydiku oynaga qarab o'zizni ko'rib olasiz xuddi shunga o'xshash bir insonga bir birodari gapirishi shart emas illoyiki unga qarab o'zini kimligiga qarab kko odam bilib olsa bo'ladi abdulloh muborakning zuf kitobidan maymunu mehron aytar kanlar men agar bir sizlarga yoqimsiz ishni qilsam yuzimga aytinglar shuni degan chunki kishi birodariga nasihat qilgan emas hattoki uni yuziga aytmaguncha yomon ko'rgan narsasini agar odam orqadan pishing qilib gap otib yursa unaqa odam bu hasadgo'y kuyunchoqlikdan qilayotgan bo'ladi illa qachon bir muammo ommaviy bo'lib ketsa ommaviy ogohlantirasiz undan chiqib bir patvo berib yotibdi ommaviy xato qilib chiqib ommaviy ogohlantirasiz siz ham lekin kam kustini o'zi shaxsiy ishini bir odamni o'ziga aytilnadi ommaga chiqib buni shahmanda qilinmaydi tair deyiladi haqoratlashni istagan ichida bir g'arazi bor odamni ishi u yoki uni o'ziga yetishni imkoni bo'lmasa shunda ommaviy qilib yetkazasiz ko'pchilik mana bugungi kunda podshohlarni yomonlaverma o'ziga ayt deydiyu qanday o'ziga aytasiz o'ziga aytish imkoni yo'q uni qani bir shaxsiy rasmiy bir narsa ochib qo'ysinchi o'zm o'tiraman mana shu yerda hammang menga ayt boshqa hech kim yo'q bu yerda desin shunda o'ziga aytasiz hamma yoqqa chiqib jar solmasdan hyau avliyo kitobidan qoli muhammad ibn bashir aytadilar ibn simak bilan u kishining bir do'sti o'rtasida gap o'tdi aytishib ya'ni shunda do'sti u kishiga aytgan ekan ibn simakni do'sti ertaga va'dalashamiz ertaga aytishamiz degan bo'ldi bugun vaqtim yo'q ketishim kerak edi men deganda ertaga davom ettiramiz aytishlikni deyapti ya'ni urishdi degan endi yaxshi gap bo'lmadida gap ertaga <laughs> işte, jahl tushib qoladi shu bilan tinchib ketamiz desa yaxshi edida de. bu kishi aytyaptiki yo'q davom ettiramiz ertaga kel deyapti aytishdi ya'ni shunda i smak aytgan ekanlar mana olimda endi bal ma balki ertaga va'dalashgan kunimiz rostdan ham bir birimizni kechirish uchun degan kechiramiz bir birimizni degan aytishmaymiz kelib yani chunki odam jahlidan tushib qolgandan keyin kechiradi o'ziga keladi shu iymon kitobidan im aytadilar mo'min mo'minga nisbatan ikki qo'l singari ikkita qo'l bir birini yuvadi to'g'rimi bitta qo'l bilan masalan kranni tagiga tutib olib unday bunday qilib yuvaversangiz qismlab qismlab toza bo'lmaydi bitta qo'l qo'l qo'lni yuvadi ana shu gapni bizda ko'p sarommillalar ko'tarib yuradi gap bu qarang obig kofir deb o'zlaricha adashganda shuni gapidan iqtibos ko'tarib yuradi mo'min mo'minga ikki qo'l singari deyapti bir birini yuvadi gohida <gördü> kir ozroq qo'pollik bilan ketkazilinadi to'g'rimi masalan qo'l qattiq moy bo'lib ketgan kir bo'lib ketgan bo'lsa shunchaki silpab silab siylab qo'ygan bilan ham toza bo'lib qolmaydiku ozroq qattiqroq ish qalash kerak bo'ladi qo'lga to'g'rimi an shu yaxshiroq poklashlikni taqozo qiladi shunda shu qo'pollik ortidan maqtalinadi ya'ni qattiqroq ish qilganda qo'l oppoq bo'lib toza bo'ladi ana shunga o'xshash bir mo'min ham senga qattiqroq tegsa birdan ha ko'pi to'shak qilib arazlabolmaydida odam qo'l qo'lni yuvadiku toza bo'lish uchun qattiqroq qilib ish ishqalaydi uni g'irchillatib ishqalaysiz masalan ana shunga o'xshash bir birodaring ham senga og'ir botsa qattiq tegsa birdaniga odam undan arazlab boshqacha bo'lib olvermaydi toni teskari kiyiballoh rahm qilganlar shundan mustasno aksar odamlar ana shuni topasi manaman degan e sizga jonimni fido qilaman deb yurgan odamlarga ham bir ikki og'iz qattiq gapiring shunday o'zgacha odam bo'lib qoladi birdaniga tushunish kerak shunda sizni isloh qilish uchun shunday qilyapti aytdikku ulamolar so'zlarini seni najotga erishishing uchun senga qattiqroq teyadigan odam senga yaxshi senga yumshoqlik qilib seni jarga etodigan odamdan bunga misol qilamizku doim siz jardni yoqasida ketayotgandiz yiqilib ketayotgandiz sizni kelib bir odam tepib yuborsa yiqilib ketmasin shu odam deb shu odamdan xafa bo'lasizmi xursand bo'lasizmi qarasangiz bu yerda jaridi o'pirilib yiqilib ketdi siz teogan bilan omon qoldi xursand bo'lasizku meni tepib yubordi deb xafa bo'lmaysiz e yaxshi qildiz tepib yborib yiqilib o'larkanman hozir deysiz aksincha shu odam sizga qarab turib shunday e unday qilmang deganda siz aytarinizki ehtimol unday qilmang deb o'tirardizim menga urishib yuormaysizmi meni deysiz masalan itarib yubormaganmisiz meni o'shanda yiqilib ketmasdim shu yerga deysiz mana shunga o'xshash sizga yumshoq gapirgan odam yoqaveradi har doim qattiq gapirgan odam yoqmaydi lekin siz tozalanish uchun iloji yo'q qattiq gapirilishi kerak yumshoq gap bilan toza bo'lib qolmaydi hamvoqtda odam majmua fatava so'zlari b abul asvadu du ali aytadilar Bi kullu har qanday aqlli odam ham senga nasihat beravermaydi va har qanday nasihat bergan odam ham aqlli bo'lavermaydi ya'ni ko'pchilik hozir bir odam aqlli bo'lsa bo'ldi deb shunga ishonib ketaveradi aqlli bo'lgani bilan senga tuzqu nasihat berolmasligi mumkin kuyishi mumkin senga hasad qilishi mumkin senga ravo ko'rmasligi mumkin yaxshi narsani kim aqlli bo'lsa ishonib ketaverma unga har qanday aqlli odam senga nasihat beravermaydi deyapti va xuddi shunday har qanday nasihat bergan odam ham aqlli bo'lavermaydi ana shundiham bizni odamlar hozir tushunmaydi bir odam chiqib masalan bir hikmatli hikmatli gaplarni gapiraversa birdaniga bizni odamlar end soddada bizni odamlar so'rab qoladi shu odamni telefon nomeri qayerda bir maslahat so'raydigan ishlar bordida deydi har qanday nasihat bergan odam aqlli bo'lavermaydi bir narsani gapirayotgan odam o'qib chiqib o'zi johil bo'lsa ham o'zc o'zidan nasihatga uyaa olaveradi odam kitobi borligida aqlli shunday qo'lidan kitobini olib qo'ysangiz qip qizil johil bo'lib qoladi bunaqa odamdan nima manfaat chiqadi nima nasihat chiqadi har qanday nasihat bergan odam aqlli bo'lavermaydi patvo ham keyin ozroq diniy gapirib qolsa ba'zilar birdaniga chiqib patvo so'raydi o'shanda odamdan savol bor edi deydi har qachon kishida ana shu ikki narsa jamlansa yani ham aqllilik ham nasihat bera olish qobiliyati ana shunda bu odamga itoat qilish haqli bo'ladi deyaptilar adabuddin va dunyo kitobidan Xo'p, mana shuyerda bu mavzu tugadi Bundan keyingisi kitobimizdagi oxirgi mavzu kitabul fitan ekan fitnalar haqidagi mavzu undan keyin xotima bor uni inshaalloh keyingi darsga qoldiramiz Allohu alam